Salom obunachilar, bugun biz mana shu o'yinni jiddiy bitirib qo'yamiz. Men youtuberlik o'yinimni boshladim. Undan keyin bundan eng zo'r qismini chiqazaman. 3 soatlik video yaratdim. Obuna bo'lib qo'yinglar. Undan keyin 40 ta bo'lganim uchun hammaga rahmat. 40 ta bo'lsam omadim keladi. Menga 40 ta bo'lish yoqadi faqat. Undan keyin obuna ko'proq qo'yinglar. Yangi video chiqazaman. Bunda eng zo'r videoni men chiqazaman. Bu esa aytaman faqat u sir. Sirni aytish taqiqlanadi. Men sirni saqlayman. Men o'g'il bolaman. Faqat sirni saqlab yuraman. Bundan keyingi qism chiqadi shu o'yinni. Mana endi o'zim qilaveraman. Mana shu uy chiroyli edi. Va hammaga xayr. Shu videoni keyin chiqazamiz. Va hammaga xayrlashaman u. Lekin keyinchi uy qurardik. Keyin bundan eng zo'r qurardik. Va hammaga xayr obunachilar.